Men gepatit B man. Tish chotkasi, lezviya yoki yaqinlik farqi yo'q. Qon bo'lsa, menga yetarli. Jigaringni sekin yeb bitiraman. Yillar davomida bilmay yurasan. Vaksina olmadingmi? Hmm? Unda men sen bilan oxirgi umringgacha. Men gepatit C man. Ignada, stomatologda, salonda jim kutaman. Jigaringni chiritaman, sirroz qilaman. Hozirda zamonaviy dorilar meni o'ldira oladi. Lekin kech topsang, men ketmayman. Men grippman, havo orqali kiraman. Oddiy deb o'ylaysan. Immun tizimingni shikastlayman, yurak, o'pka, asablarga uraman. Ko'p issiq suyuqliklar ichish, virusga qarshi dorilar meni o'ldiradi. Men koronaman, havo orqali kiraman, nafasingni bo'g'aman. Butun dunyoni tiz cho'ktirdim. Lekin vaksina va kuchli immunitet meni sindiradi. Men o'ldim. Men OIV VICH virusimanman. Qon va jinsiy aloqa mening yo'lim. Men darrov o'ldirmayman, immunitetni o'chiraman. Dori bilan yashaysan. Lekin unutma, men sen bilan bir umr qolaman.